Xalq ko'zidan yosh tomadi qator qator. Erta-yu kech haqqingizga qilar duo. Siz ketdingiz yuraklardan ketdi mador. Jannatlarda duo qiling Islom bobo. Unutmaymiz yurakdagi ahdingizni. Sof ko'ngilda ulug'laymiz madhingizni. Ortingizdan yig'lab qolgan xalqingizni. Jannatlarda duo qiling Islom bobo. Orzu uyingiz holini o'stiramiz. Ilm olib avlodlarga rizq beramiz. Kerak bo'lsa vatan uchun jon beramiz. Jannatlarda duo qiling Islom bobo. Bugun qo'lda qalam degan kirdi so'zga. Ko'z yoshimni to'kadirman xazon kuzga. Bir kun qo'shni bo'lib borayin yoningizga. Jannatlarda duo qiling Islom bobo. Sözlerim için yüreğimde pakdır nalam. Sizge okşap ilim desin bir gün bolam. Cennetlerde dua kılın İslam babam. Halk gözeden yaş damadı qatar qatar. Erte yu keç haqqingizge qilar dua. Siz ketdingiz yüreklerden ketdi mador. Jannatlarda duo qiling Islom bobo. Unutmaymiz.